Kimgadir ko'rindim baxtdan devona. Kimdir ko'z yoshimga pisand qilmaydi. Hayotim xarobdir, qalbim vayrona, buni yaratgandan boshqa bilmaydi. Oson tutish nega bunchalar oson? Tanasi boshqalar dardim bilmaydi. Taajjubki, men suygan har bitta inson tepkilab o'tadi, qadrim bilmaydi. Hamma farishta-yu, o'zim gunohkor. Ularning nazdida ibodatsizman. Bir xatoyim bo'lsa, qilishar oshkor, men yomon, men shayton, itoatsizman. Axir tavbalarim hisoblar zot bor. U borki, gunohdan bo'lyapman judo. Ba'zan yolg'iz qolib aytaman takror, yaxshiyam Xudo bor, yaxshiyam Xudo. Essiz sahrolarga ko'chdi umidlar. Yoshgina jonimni kemirdi hijron. Neni orzularni o'ylagan edim, bari shamollarga uchdi onajon. Har kimga ishondim, mehrimni berdim. Bir dasturxon uzra nonim yeyishdi. Qadrimni bilmadi, ulardek bo'ldim, o'zgarib qolibsan, juda deyishdi. Bugun ulg'ayishning ta'mini totdim. Ko'rdim har kim nega erishganini. Va endi angladim o'sha kimsalar hayotda yaxshi dars berishganini. Onajon dunyoda yo'qdir mendaqa. Umrini har kimga qilgan sadaqa. Ona, qizing holin so'rab kelmay tur. Oqargan sochlaring tarab kelmay tur. Yuragim yonadi, nima ham derdim. Bolang dilxonasi nurar, kelmay tur. Kelsang quchoq ochib kuta olmayman. Borimni bozordek solaman bo'ldi. Qushman qanotlari qirqilgan ona, boshim oqqan tomon ucha olmayman. Ixtiyor mendamas, netay onajon. Palaxmon toshidek otilib bo'ldim. Ko'chimni tortqilab bitta jomadon, ketolmam, arzonga sotilib bo'ldim. Qo'ng'iroq qilmay tur, xabar olmay tur. Qo'rqaman, ovozim sezdirib qo'ysa. Dir-dir titrayapti barmoqlar qurg'ur. Uzuk taqqan inson koshki suysa. Onajon, qizing holin so'rab kelmay tur. Taqdir bozorida sotilib bo'ldim.